assalomu alaykum do'stlar va nihoyat cobalt avtomashinasiga shartnoma ochilishini uzavtomotors telegram kanalida e'lon qildi ya'ni do'stlar ertaga ya'ni 2024 ming yigirma to'rtinchi yil o'n birinchi dekabr soat o'nu nol noldan o'tganda cobalt avtomashinasiga shartnoma ochiladi deb xabar kelmoqda demak uzavtomotors chevrolet cobalt gx stel at plyus va chevrolet cobalt gx midnight avtomat korobka avtomobillari xaridi uchun avvalgi kontraktda tuzilgan shartnomalar bo'yicha to'lovi belgilangan muddatlarga amalga oshirilmagan hajmlar qayta kontraktsiya qo'yilishini ma'lum qiladi ya'ni do'stlar o'tgan <camina> safar ko'p kishilik shartnoma e, olgan ya'ni oladiganlar ham olmaydiganlar ham shartnoma olib tashlaganligi uchun ko'plar to'lamagan ba'zilar shartnomani sotish uchun olgan va sota olmagani uchun shartnoma kuygan shularning o'rniga yana shartnoma ochiladi deb xabar kelmoqda ushbu telegram kanalda ya'ni bu telegram bot hamda uzavto savdo ilovasi navbatni kuzatish xizmatini hamda mavjud avtomobillar haqida ma'lumotni taqdim etadi demoqda demak siz shartnomani telegram bot orqali ololmaysiz yoki hmm, uz avtosavdo ilovasi navbatni kuzatish deyapti ya'ni ilova orqali uzavto savdo ilovasi orqali siz e, kontrakt tuzolmaysiz e, uz avtomotors bilan siz buning uchun uz avto nuqta savdo nuqta uz saytiga ya'ni mana savdo uzavto sanoat nuqta uz, uz sayti orqali tuzilishi mumkin demoqda ushbu xabarda do'stlar mana yozib qo'ygan ko'k yozuvda savdo nuqta uz avto sanoat nuqta uz sayti orqali tuzishingiz mumkin demoqda eslatib o'tamiz avtomobil xaridi uchun tuzilgan shartnomalar bo'yicha to'lov yetti kalendar kun ichida amalga oshirilishi lozim demoqda do'stlar ya'ni siz shartnomani olganingizdan so'ng yetti kalendarniy kun deganda yetti kunda de de to'lashingiz kerak aks holda yana shartnomangiz kuyishi e, mumkin keyin ko'pchilik savol bermoqda men rossiyadaman yoki men chet davlatdaman shartnoma olsam bo'ladimi e, deganlar uchun do'stlar o'tgan safar jonli efir qilganmiz jonli efirimizda chetdan turib rossiyadan turib olganlar ham bo'lgan albatta biz olyapmiz deyapti men aniq uni e, olgan olmaganligini gen, bilmadim lekin agar aldamagan bo'lsa musofirda yurgan birodarlarimiz haqiqatdan ham shartnoma olgan bo'lishlari mumkin chunki bu yerda kommentariyalarni ham o'qigan bo'lsalaringiz men rossiyadaman yoki men moskvadaman shartnomani mana shuncha vaqtda oldim deb yozmoqda do'stlar kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz qo'ldan kelgancha sizlarga so'nggi va foydali ma'lumotlarni birinchilardan yetkazishga harakat qilamiz o'tgan safar ham shartnoma ochilishidan oldinroq xabarni yetkazgandik xudo xohlasa bundan keyin ham yaxshigina xabarlarni sizlarga birinchilardan bo'lib yetkazishga harakat qilamiz e'tiborlaringiz uchun rahmat